Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana dimoxodlarimiz. Mana bu shashlikniki. Mana bu tandirniki. Mana turbasi to'rt burchak bo'lsin deb заказ qilgan edi заказчик. Turbasi to'rt burchak bo'lgan mana. Mana bitta, ikkita, uchta turbasi bor, akalar, mana. Uchta turbasi bor. Mana dimoxodimizni o'zi 1.20 ga 1.20. Mana shu bitta turbasi bilan 650 ming, akalar. Xohlasangiz, buni unaqangi dumaloq ham qilib beraveramiz turbasini mana. Dumaloq turba. Farqi yo'q, ko'ringizlar, akalar, mana. Заказ bo'lsa, qilaverasizlar. Bizlar yasab beraveramiz. Mana turbalar. Unaqangi tirsaklari bor mana, uzun tirsaklar. 20 ming so'mdan donasi. Mana xohlagan rangingizdan tayyorlab beramiz. Samarqand viloyati, Pazdarg'om tumani. Taxta bozor yonida. Taxta bozorga kirmasi yo'lda.